Assalomu alaykum, o'rtoqlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Tojikistonlik Qobiljon halok bo'ldi. Bu haqda butun SNG gapirdi. Nafaqat SNG, Rossiya va boshqa davlatlar ham. Buni natijasida esa ikki davlat rahbarlari ko'rishganda, Tojikiston va Rossiya rahbarlari ko'rishganda Vladimir Putin so'zini boshlashdan oldin Qobiljon haqida gapirdi. Ну, начать нашу двухстороннюю встречу хотел бы со слов искреннего соболезнования и вам, и семье мальчика из Таджикистана, который погиб вот несколько дней назад. Совершение терактов в отношении детей – это особенно отвратительное преступление. И без всякого сомнения, следствие будет доведено до конца, и виновные, если их несколько человек, безусловно, будут наказаны в полном объеме. Повторяю еще раз, меня шокировало просто это преступление. Как уже сказал, преступление подобного рода вообще вот выходит за грань понимания, но а если они совершаются, вот такие теракты, совершаются еще в отношении детей, то это вызывает особые чувства. Прошу передать самые искренние слова соболезнования семье погибшего мальчика. Большое спасибо, уважаемый Владимир Владимирович. Men bu holatdan shokdaman. Vladimir Putin. Va nihoyat Rossiya prezidenti Vladimir Putin Tojikiston prezidenti Emomali Rahmonga tojikistonlik Qobiljonning o'ldirilishi bilan bog'liq masalada hamdardlik bildirdi. Qizig'i, Rossiya prezidenti Qobiljonning o'ldirilishi hodisasini teraktga tenglashtirdi. Ha, do'stlar, bu teraktdan ham battar narsa desa bo'ladi. Bu vahshiylik va dahshatli fojia edi. Hurmatli o'rtoqlar, har xil fake xabarlarga ishonmang. Ya'ni yolg'on xabarlarga ishonmang. Muslim Murdiyevni ko'p kishi Timofey bilan adashtiryapti. Ya'ni Muslim Murdiyevga 1 yil 11 oy qamoq jazosi berildi. Timofeyga hali sud qarori chiqqani yo'q. Ma'lumotlarda Muslim Murdiyev o'rtog'ini himoya qilaman deb 1 yil 11 oyga qamalgani aytiladi. Timofey hali qamalgani yo'q. Timofey hozircha 2 oy davomida tergov ishlari olib boriladi. Ushbu 15 yoshli Timofeyni necha yilga qamalishini aniq rasmiy ma'lumotini mana shu kanalda ko'rishingiz mumkin. Buning uchun shunchaki obuna bo'lib qo'ying, tamom. Tez kunda aniq ma'lumot bo'ladi. Hurmatli o'rtoqlar, ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Bu tojikistonlik bolaning birinchi o'ldirilishi emas. Bu Rossiyada tojik bolasini milliy nafrat asosida o'ldirilgan ilk holat emas. Ommaviy axborot vositalari Rossiyada so'nggi 22 yil ichida kamida 6 nafar tojik bolaning shafqatsizlarcha o'ldirilishi yoritilgan. Migratsiya masalalari bo'yicha ekspertlarning fikricha, bunday qotilliklar Rossiyada migrantofob muhit shakllanishi va ksenofobiya uchun jazosizlik oqibatidir. O'sha Qobiljonni o'rnida xitoylik yoki AQShlik bola bo'lganda nima bo'lardi sizningcha? Albatta fikringizni kommentariyada chiroyli axloq bilan yozib qoldiring. Maktabga kelgan 15 yoshli Timofey, ya'ni bilmadim, qotil nima deymiz, qanaqa, xullas odam deb bo'lmaydi. U maktabga aslida o'qituvchisidan norozi kayfiyatda kelgan. Ya'ni bir o'qituvchidan, qoraroq, rangi qoraroq bo'lgan o'qituvchidan norozi kayfiyatda o'ldiraman deb kelgan. U o'qituvchi matematika o'qituvchisi bo'lgan. O'sha qotil Timofey o'qituvchini boshlang'ich sinf xonalaridan qidirgan. Lekin topa olmagach, ha, bir tojik bolani, ya'ni Qobiljonni o'ldirgan. Bu yerda albatta ijtimoiy tarmoqlarda ta'siri juda katta va keyin har xil o'yinlarda ham ta'siri bor deb hisoblayman. Keyin yana shunaqa tarmoqlar bor, qilayotgan jinoyatini syomka qilib tarqatish, qaysidir ma'noda avtoritet hisoblangan shunaqa ijtimoiy tarmoqlar bor, qilingan jinoyatini olib, o'sha joyiga tashlab, qaysidir ma'noda avtoritet bo'lish. Bu dahshat. Mana shunaqa holatlar videoga, tasvirga olinib, ijtimoiy tarmoqqa qo'yilgandan keyin uni kommentariyalarini ko'rsangiz, mana shunaqa Timofeyga o'xshagan odamlar juda ko'pligini ko'rasiz. Bu esa Albatta, Rossiyani o'ziga minus qaysidir ma'noda. Hurmatli do'stlar, yana shunaqa ma'lumot bor. Qobiljonni onasiga Tojikistonda 2 xonali uy berilgani aytilmoqda. Va yana bitta ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman. Qobiljon qaysidir ma'noda jinoyatchini chalg'itgan va o'ziga jalb qilgan. Bu bilan u ukasini va sinfdoshlarini himoya qilgan. Hurmatli do'stlar, albatta bu meni shaxsiy fikrim. Hurmatli o'rtoqlar, hamma o'z shaxsiy fikrini bildirib chiqdi. Marhamat, Abduhalim Bro kanalida ko'ramiz. Qobiljon masalasi. Ya'ni tojikistonlik bola Rossiyada 10 yoshli bola pichoqlanib ketildi. 15 yoshli Rossiya fuqarosi rus yigiti tomonidan. O'shanda video qilgim kelmadi. Nimaga? Chunki hamma joyda gapirildi, hamma gapirdi. Men aytdim, bo'ldimi? Hamma bo'ldi, hamma gapiryapti. Yaxshi, bu yerda как meni unchacha keragim yo'q. Men ham qo'shilishim shart emas dedim. Keyin tushundimki, yo'q. Bu haqida ko'proq gapirishimiz kerak ekan. Ya'ni men ham gapirishim kerak. Boshqalar ham mayli 100 ta, 200 ta, 300 ta blogerman, hamma gapirish kerak bu narsa haqida. O'shaning uchun bu muhim deb o'ylayman. Qobiljon ismli tojikistonlik bola, Rossiyada o'qib yurgan bola, 10 yoshli rus bitta bola natsist tomonidan pichoqlab ketildi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Sabablari juda ham ko'p aslida. U bola o'zi kim, hozir qanaqa jarayonlar ketyapti, bu yoqdagi urush qanaqa ta'sir qilyapti, tarbiya, ota-onalar bolasi bilan ishlayotgani, keyin natsionalizm ruhi ko'tarilayotganligi, propaganda ketayotganligi, hamma shuni tagida. Shu faktni o'zini bilib, keyin o'zingiz izlanishingiz mumkin. O'shanda bilasiz qanaqaligini. Bu narsa muhim, biz ham bilishimiz kerak bu narsalar haqida. Undan tashqari, har bitta gapirilganimiz, men chiqib gapirganim, boshqalar gapirilgani bu bosim beradi. Misol uchun, bu Rossiyani o'zida ham Instagramda rus blogerlar gapirib chiqdi. Yaxshi, baraka topsin. Endi albatta natsistlar ham bor. Telegram kanallarda ular bekinib olgan, o'sha yerda xursand bo'lib o'tirishibdi. Qancha Telegram kanaldan postlar chiqdi, xursand ular, ana zo'r bo'ldi deb. Lekin yaxshi odamlar ham bor. Ular ham gapirdi. Biz ham gapirishimiz kerak. Lekin nima muhim narsa? Misol uchun BBC Rossiyani kirib 2 marta qarab chiqdim, ishona olmadim-da. Nahotki BBC Rossiya yozmagan bu haqida. Hech nima demagan. Qancha biz ko'p-ko'p gapirsak, bosim qilsak, mana shunaqa katta o'sha gazetalar, axborot agentliklari majbur bo'ladi. Ya'ni bu xonadagi fil deyiladi-da, o'zi ingliz tilida shunaqa so'z ibora bor. Xonada fil turibdi-da, uni ignore qilib bo'lmaydi o'zi-da. Mana shunaqa darajagacha olib borishimiz kerak. Shu BBCsimi, boshqasimi yozish kerak bu haqida. Nima ish bo'lganini bilishligingiz kerak. Rossiya tomonidan, rasmiylar tomonidan hech qanaqa narsalar bo'lgan yo'q, uddiki hech nima bo'lmaganda. 2 kunda esdan chiqib ketadi deb o'ylangan, shunga stavka bo'lgan. Yo'q, esdan chiqmaydi. Biz gapiramiz, men ham gapiraman, hamma bilish kerak bu haqida. Bu narsa muhokama qilinishi kerak. Hurmatli o'rtoqlar, kim bizni loyihamizni, kanalimizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsa, mana shu kartalarimizga bemalol donat qilishi mumkin. Ya'ni homiylik qilishi mumkin. Summasini esa farqi yo'q. 1000 so'm, 2000 so'm, 3000 so'm, 4000 so'm, 5000 so'm. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.